Aziz do'stlar, Premium Pro kompaniyasi tomonidan Ikromjon Tojiddinov shaxsan o'zlari mana menga Toshkentda juda tez fursatda dog'i ketdi. Shaxsan o'zi ishlating aka deb berdilar. Quchoqlayveribman bir ikki kundan beri. Mana hozir ochib, man sizlarga sepib, haqiqiy original духи. И bu духи ni sotib olsangiz borku, zo'r tomoni bor ekan. Счёт ingizga nechi puldir pul ham tushar ekan. Boshqa духи larni olasiz-ku uyingizga. Bo'ldi, уже духи ni olib borasiz, bunda nechi puldir 30 dollarmi, 50 dollarmi pul ham tashlab berishar ekan. Ana haqiqiy original духи. To'rtovini sepsangiz bitta ta'm beradi. Bitta ta'm beradi. Ikromjon, rahmat. Духи sohasida haqiqiy professional do'st topganimdan xursandman.